Oregon shtatining Portland shahrida bo'lib o'tgan namoyishda Trump tarafdorlari va unga qarshilar yakshanba kuni o'zaro to'qnashib 14 kishi hibsga olindi. Portland hokimi Ted Wheeler o'ngchilarning so'z erkinligiga bag'ishlangan namoyishi zo'ravonlikka yetaklaydi deb federal hukumatdan namoyishga ruxsat bermaslikni so'raganida uning murojaati qondirilmadi. Nega endi tadbirni qoldirishimiz kerak ekan? So'l g'oyalarga berilgan ruhan zaif bir odam qotillikka qo'l uribdi deb endi so'z erkinligi haqida muloqot qilmasligimiz kerakmi? Dedi namoyish notiqlaridan biri Kyle Chapman. Biroq bu namoyishga qarshi to'plangan odamlar politsiyachilar tomonidan ajratilganiga qaramay bir-birini so'ka boshladi. Ularga mehr ulashishimiz kerak, ammo bizga nafrat bilan qarashmoqda. Yaxshi gapga yaxshi gap bilan javob bermagan odamlarga mehr ulashish qiyin bo'lyapti, dedi adovatga qarshi namoyish ishtirokchisi. Har ikki tomonni xavotir bosgan, bir-birimizdan qo'rqamiz, ammo hech bir tomon boshqasini yovuzga chiqarib, tarafdorlarni qo'rqitmasligi kerak, dedi Trump tarafdorlaridan biri. Namoyishchilar politsiyachilarga g'isht va boshqa jihozlarni ota boshlaganidan so'ng posbonlar karaxt qiluvchi granata va ko'zni yoshlantiruvchi modda qo'llashga majbur bo'ldi. 14 kishi hibsga olindi. O'tgan oy shaharda oq tanli millatchi yigit musulmonlarga qarshi shiorlarni to'xtatmoqchi bo'lgan odamlarga pichoq bilan hujum qilib, ikkisini o'ldirgan edi. Shundan beri so'l qanot va o'ng qanot guruhlarining bir-biriga qarshiligi yanada kuchaydi. Odil Rozaliyev, Washington.